Jannat guli ufurmoqda poylaridan, o'psam deyman qadoq bosgan joylaridan. Bizni duo qilib sira charchamagan, bir bor oqsam deyman duo soylaridan. Duolar ijobat ham ibodatdir. Ota-onam men uchun bir omonatdir. Bolam deb har tunda uyqu bilmaydilar. Ko'cha kuyda yursam ko'zin yummaydilar. Har daqiqa, har nafasda men uchun oh, yaratgandan omad so'rab tinmaydilar. Duolari ijobat ham ibodatdir. Ota-onam men uchun bir omonatdir. Boshga quyosh tushib oftob yo'qlaganda, dushmanlari g'iybat, bo'xton to'plaganda, hatto ko'z yosh to'kib duo qilar tinmay, armon degan shum tuyg'u dil bog'laganda, duolari ijobat ham omonatdir. Ota-onam men uchun bir omonatdir. Men deb ikki yuzlarini ajin bosgan, shum tuyg'ular ikki qo'lga qadoq osgan, qishli qirov kunlaridayam tinim bilmay, men uchun omad tilab duo qilgan. Duolari ijobat ham ibodatdir. Ota-onam men uchun bir omonatdir. Shukr Tangrim, men ulg'ayib bo'ldim o'g'lon. Aytgan bari gaplari rost, emas yolg'on. Xizmatlarin qilay, endi davrim keldi, bu kunlaram bo'lib qolmay turib armon. Duolari ijobat ham ibodatdir. Ota-onam men uchun bir omonatdir. Ajin olgan yuzi mayin kulsin deyman, tashvishlarin yuragidan yulsin deyman. Bu 5 kunlik dunyo ichra faqat bitta, har ikkisin birdek rizo qilsam deyman. Duolari ijobat ham ibodatdir. Ota-onam men uchun bir omonatdir.